Instagram, assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi, akalar? Подписка larni bosib tashlayapsizlar, katta rahmat hammanglarga. Xudo xohlasa, motivatorlarni gapi nimaga ta'sir qilmasligini ozgina tushuntirib o'taman. Chunki amalda bo'lgan narsa. Ular o'tirib gapiradida, o'tirib gapirib, seni yugur yoki bo'lmasa harakat qil desa, umuman ta'sir qilmaydi. Amalda bo'lsa, gapirish shart emas. Hammamiz gaplarimizni amalda qilsak bo'ldi, akalar. Misol uchun, bugun bittasi kelib turib, "Chekishdan oldida chekmayman, aka", desam, "Chekma, yaxshi qilasan", deyapti. O'zi men ichib chekmayman. Lekin ichib chekadigan odam ichmaydigan, chekmaydigan odamga понятка berishi вообще g'alati narsa. Akalar, amalda qilamiz, yuguramiz, oziymiz, yotavermaymiz. Biz qorinni yo'qotmasak, qorin bizni yo'qotadi. Bosamiz, akalar, hammamiz birmiz. Bosamiz, O'zbekiston.